Bacham, 4 mada отвертка bor. Shuni olib kelgin, buni yechaylik. Hozir. Bu yerda hech narsa yo'q-ku. Dada, bu yerda отвертка yo'q. Qanday yo'q? Bilinma, o'zi ichini ko'rdim, bo'm-bo'sh to'xtab tur. Agar borib topsam, ko'zingga отвертка tiqaman, tushundingmi? Yuring, ishonmasangiz, hech narsa yo'q. Nima bu? Hozir yo'qdi. Qanday yo'q, ko'rmisan? Ha, yo'qdi, hay. Mana shuncha отвертка bor-ku. Bacham, moshin balonni almashtiramiz, tushundingmi? Sayizxonaga yangi Bars balon keltirib qo'yganman, zo'ridan. Shuni olib kel yugur, almashtiramiz. Dada, Ha. bu yerda balon yo'q-ku. Qanday yo'q? Bilmayman, yuring, ko'ringiz yo'q. Ana balon bu yerda, dada, yo'q-ku. Mana bu nima? Ha? Ko'rmanman-da. Dada, menga qarang. Nimaga mashina faqat Bars balon qo'yasiz? Bars balon, bacham, sifati zo'r. Jahon poligonlarida sinovdan o'tgan. Zo'r balon. Qishda ham, yozda ham odam uyaltirib qo'ymaydi. Shuning uchun faqat Bars balon qo'yaman, bacham. Menga qara, холодильник ka yaxtak suv qo'ygandim. Olib chiq, men ungacha balon qo'yib beraman. Ha, hozir. Tavba qildim. Холодильник qani? Dada. O холодильник yo'q uyda. Astag'firullah. Qanday katta narsa uyda bo'lmaydi? Ya, rostdan, dada, ishonmasangiz kelib ko'ring o'zingiz. Nima, bacham? Холодильник. Katta narsani ko'rmadingmi? Ha, yo'qdi-da hozir anavi. Qanday yo'q bo'lyapti? O tug'ilganimdan beri shu yerda to'xtabdi-ku. Bu mashinadan telefon olib kel. Ishi buyurish kerak, izdan o'zim yugurishim kerak buni. Dada, o mashina yo'q. Onangimga tavba qildim, astag'firulloh. Endi men san o'zim bilaman, beray.